Bola hoji aka, ro'zada o'zingizga hayitlik qilib bitta BMW 8-seriya, mana shuni bosib yuboring. Qarang, 4000 yurgan, 2025-yil, краска si top toza, 4,4 litrli 8-seriya 850 i Grand Coupe. Mana qarang, mana qarang, mashina 4000 yurgan, oppoqqina. Bu ani competitionga nisbatan yaxshi tomoni yumshoqligi deyishadi и panoramalar bo'ladi deyishadi shu. И mana qarang, maksimum do'p bo'lib keladi. Mana qarang, mana шторка lar, mana qarang, kirib ketishini qarang. Shu yerdan turib tepani ham, потолок ni ham, шторка larni boshqarsangiz bo'ladi. Полный пакет, полный karbon bo'lyapsiz. Mana karbon detallar, ko'ryapsizmi? Bauer Wilkin akustika sistema, 4000 yurgan, краска si top toza. Yengisi 195 000, официальный da 200 000dan oshiq turadigan shu apparatni 155 000ga 4000 yurganini bosib yuborsangiz bo'ladi, bosib yuboring.